Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Mahalla azaliy qadriyatlar beshigi. Chunki mahallada xalqimizning ma'naviyati, tafakkuri, yaxshi qo'shnichilik aloqalari shakllanadi va rivojlanib boradi. Bugungi kunda mahallaning jamiyat hayotidagi o'rni, nufuzi yanada mustahkamlanib, u aholiga ijtimoiy ko'mak ko'rsatishning adolatli va ta'sirchan institutiga samarali jamoatchilik nazoratini o'rnatadigan odamlarga eng yaqin xalqchil tuzilmaga aylandi. Davlatimiz rahbari mahallabay ishlash tizimini yanada kuchaytirish maqsadida mahalla yettilik faoliyatini yo'lga qo'yilishini ma'lum qilgan edi. Bugungi kunda ushbu tizim har bir mahalla fuqarolari yig'inida o'z faoliyatini boshlagan. Andijon shahrida joylashgan Bo'ston mahalla fuqarolari yig'inida ham ko'plab samarali ishlar mahalla yettilik jamoasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Mahalla yettilik jamoasi erta tongdan Bo'ston mahalla fuqarolari yig'inida joylashgan 6-chi umumta'lim maktabida bo'ldilar. Maktab o'quvchilariga darsga muntazam ravishda kelishlari, ularning xavfsizligi yuzasidan amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar hamda o'quvchilar o'zlari bilan o'tkir tig'li buyumlarni olib yurmaslik masalalari yuzasidan tushuntirish ishlari olib borildi. Kambag'allikni qisqartirish, yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida Bo'ston mahalla fuqarolari yig'inida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda aholi o'z-o'zini band qilish hamda bo'sh ish o'rinlarini yaratish maqsadida tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqda. Bo'ston mahalla fuqarolari yig'inida faoliyat ko'rsatib kelayotgan oyna kesish va mebel ishlab chiqarish sexi ham shular jumlasidandir. Mahalla yettilik jamoasi ish faoliyati davomida ushbu sexda olib borilayotgan ish jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Shundan so'ng mahalla raisi boshchiligida ijtimoiy yordamga muhtoj oilalar holidan xabar olindi. Ushbu oilalarga muntazam ravishda mahalla faollari tomonidan kerakli yordamlar berilib kelinayotgani e'tirof etildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan Andijon shahridagi 4-son kasb hunar maktabida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Tadbirda ichki ishlar vazirining o'rinbosari general-mayor Davron Nazarmuhammedov tomonidan tasdiqlangan tegishli farmoyishga asosan viloyatda o'rganish ishlarini olib borayotgan ichki ishlar vazirligining ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti mas'ul xodimlari ham ishtirok etib, yoshlarga yurtsevarlikka oid motivatsiya ulashdi. Uchrashuvda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ham so'z olib, ta'lim muassasasi bilan imzolangan hamkorlik memorandumi yoshlarda vatanparvarlik kayfiyatini oshiruvchi tadbirlarga qaratilgani bilan e'tiborli ekanligini ta'kidladi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlari hamda ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litsey o'quvchilari tomonidan namoyish etilgan jangovar chiqishlarni kuzatgan yoshlarning qalbida xuddi ular kabi xizmatga chog'lanish ishtiyoqi paydo bo'ldi. Ayniqsa qurol aslaha texnikalarning ko'rgazmasi ishtirokchilarda yurtga sadoqat, elparvarlik kayfiyatini oshirib yubordi. Tadbirning eng taassurotli damlari xizmat itlarining chiqishlari bo'ldi. Ichki ishlar sohasining qudratini namoyon etuvchi moddiy texnik baza ayniqsa yigitlarni juda qiziqtirib qo'ydi. Hatto qizlarda ham mazkur soha xodimi bo'lish ishtiyoqi kuchaydi. Tashkilotchilarning yurtsevarlikka undovchi jasorat darslarini tinglaganlarning jinoyat ko'chasidan yiroq bo'lish, buzg'unchi g'oyalarga qarshi irodani quvvatlantirish va xalqqa osoyish ishtaligiga daxldorlik hislari oshdi. Ichki ishlar akademiyasi, O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti hamda huquqni muhofaza qilish akademiyalarga o'qishga qabul qilish tartibi bo'yicha o'quvchilarni qiziqtirgan savollarga atroflicha javoblar berildi. Tadbirning yana bir e'tiborli jihati Bilim makonim, yashil makonim aksiyasi doirasidagi tadbir tashkil etilgani bo'ldi. Ta'lim dargohining bog'iga ekilgan ko'chatlar ishtirokchilarning avlodlarga ham go'zal muhit qoldirish harakatlarini ifodaladi. Vatanparvarlik ko'rsatishda xalq uchun tog'ni talqon qilib beradigan kuch kerak emas insonga. Loqal bitta nihol qadash ham atrof muhitga daxldorlik, yaratuvchilik, yurtdoshlari salomatligi haqida jon kuydirishni anglatadi aslida. Ko'chat ekkan insonda xayrli tashabbuslarga ergashish kayfiyati uyg'onishi bu bor gap. Tadbirning maqsadi ham shu edi. Joriy yilning 29-fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tashkiliy boshqarma xodimlari tomonidan shahar tuman ichki ishlar bo'limlari tashkiliy bo'linma boshliqlari, navbatchilik qismi navbatchilari va ularning yordamchilari uchun o'quv mashg'uloti o'tkazildi.
o'quv mashg'uloti davomida ishtirokchilarga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2006-yil 23-iyundagi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi navbatchilik qismiga taqdim etiladigan operativ ma'lumotlarni to'plash, yuborish tartibi va muddatlarini tasdiqlash to'g'risidagi 138-sonli hamda 2023-yil 9-sentyabrdagi Ichki ishlar vazirligi situatsion tahlili markazi hamda uning tizimiga kiruvchi navbatchilik qismlari faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi 473-sonli buyruqlarning mazmun mohiyati atroflicha yetkazildi. O'z navbatida ishtirokchilarni qiziqtirgan va amaliyotda uchrayotgan xizmatga oid bo'lgan muammoli savollarga javoblar berildi. Shuningdek, o'quv mashg'uloti davomida viloyat ichki ishlar boshqarmasining bir qator sohaviy xizmatlari tomonidan ham ma'ruzalar qilinib, amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Xodimlarning bilim saviyasi hamda kasbiy ko'nikmalarini yanada oshirish maqsadida tashkil etilgan o'quv mashg'uloti barchada katta taassurot qoldirib, zaruriy bilimlarni oshirishga xizmat qilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2024-yil 13-yanvar kungi 16-sonli buyrug'iga asosan ichki ishlar organlari tomonidan 1 million yoshlarni otalik olish va ular bilan manzilli ishlar tashkil etish borasidagi topshiriqqa asosan joriy yilning 29-fevral kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi mas'ul rahbar xodimlari tomonidan Andijon tumanining 3-sektor hududidagi Daryo bo'yi mahallasida istiqomat qiluvchi otalik olingan yoshlarni vatanga bo'lgan muhabbat ruhida tarbiyalashga qaratilgan tadbirlar tashkil etildi. Dastlab Daryo bo'yi mahallasi hududida istiqomat qiluvchi otalik olingan yoshlar bilan 47-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ularni vatanparvarlik va vatanga bo'lgan muhabbat ruhida tarbiyalash, huquqiy ongini yuksaltirish, yod g'oyalar ta'siriga tushib qolishlarni oldini olishga qaratilgan davra suhbati tashkil etildi. Yoshlarni qiziqtirgan barcha savollarga javoblar berilib, taklif va mulohazalari tinglandi. Shuningdek, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining Shon-sharaf muzeyiga sayohat uyushtirilib, unda Andijonning qadimgi davlatchilik xavfsizligidan boshlab bugungi kungacha bosib o'tgan yo'li, hududiy xavfsizlik va xalq osoyishtaligiga yo'lda xizmat qilgan fidoiylar, o'tgan har bir davrning voqea hodisalarini o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar bilan yaqindan tanishildi. Bundan tashqari, Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyi faoliyati bilan ham yaqindan tanishish uchun sayohat tashkil etilib, litsey o'quvchilarining o'quv jarayonlari, ularga yaratilgan sharoitlar va olib borilayotgan sport mashg'ulotlari bilan yaqindan tanishtirilib, yoshlar tomonidan qiziqtirgan savollarga javoblar berildi. Bir so'z bilan aytganda, otalik qolingan yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish hamda ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida tashkil etilgan tadbirlar katta taassurot qoldirdi. Prezidentimizning 2020-yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni talablari, shuningdek Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan yosh xodimlarning intellektual va professional bilim darajasini, ma'naviy axloqiy saviyasini muntazam ravishda oshirib borish hamda sog'lom turmush tarzini targ'ib etish maqsadida yosh xodimlar o'rtasida zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Ushbu intellektual o'yin qiziqarli va bahs munozaralarga boy bo'ldi. Murosasiz kechgan o'yin natijasiga ko'ra Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi jamoasi 3-chi o'rinni, Asaka tumani ichki ishlar bo'limi jamoasi esa 2-chi o'rinni hamda Baliqchi tumani ichki ishlar bo'limi jamoasi esa faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. G'olib va sovrindor bo'lgan jamoalar viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan diplom va pul mukofotlari bilan taqdirlandi. Yosh xodimlarning intellektual va professional bilim darajasi hamda ma'naviy axloqiy saviyasini oshirish borasidagi tadbirlar davom etmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Tracker rusumli avtomobil haydovchisi qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomonga chiqib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Ushbu holat 2023-yil 24-dekabr kuni sodir etilganligi ma'lum bo'ldi. Haydovchilik guvohnomasi bo'lmay turib, yaqin qarindoshiga tegishli avtomobilni boshqargan fuqaro afsuski yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, boshqa harakatlanuvchilarga xatar tug'dirgan. Olib borilgan tezkor surishtiruv natijasida avtomobil egasi va uni boshqargan fuqaroga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rildi. Yoshlik, qiziqqonlik, beg'ubor sho'xliklarga sabab bo'lishi mumkin, lekin bunday qo'pol xatolar nafaqat o'zining, balki o'zgalarning ham hayotiga xavf tug'dirishi mumkin. Holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128/5 2 qismi va 135 2 qismi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi.
İçki işler orgülleri kadınlarının manevi tefakkürünü yükseltiriş, tarihimiz, milli kadretlerimizde hürmat, hamda ularını vatanparvarlik ruhuda tarbiyelashda teatrning ahamiyati katta hisoblanadi. Aynı şu maqsadda Andijon viloyati İçki işler boshqarmasi aparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi viloyat yoshlar teatrida bo'lib o'tdi. Unda dastlab Andijon viloyati İçki işler boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov so'z olib, intizom oyligi doirasidagi tadbirlar yanada jadallashtirish borasida fikr mulohazalarini bildirib o'tdi. Shuningdek, kelgusida tashkil etiladigan teatr tomoshalariga xodimlarning oila a'zolari ham taklif etilishi rejalashtirilayotgani aytib o'tildi. Shundan so'ng shaxsiy tarkib e'tiboriga Nurullo Abbosxonning Salom va Xayr asari asosida sahnalashtirilgan Hech kim bilmasin nomli teatr tomoshasi namoyish etildi. Teatr har qanday davrda doim ham hayotiy saboqlar beruvchi jonli vosita hisoblangan. Shu boisdan inson ma'naviyatini yuksaltirishda uning alohida o'rni bor. Andijon viloyati yoshlar teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan spektakldagi poraxo'rlik, tanish-bilishchilik va boshqa jamiyat taraqqiyotiga bolta urayotgan bir qator illatlar kulgili tarzda zo'r mahorat ila ko'rsatib berildi. Ushbu namoyish etilgan sahna asari barcha xodimlarda katta taassurot qoldirdi. Xodimlarning ma'naviy dunyosini boyitish hamda ularning maroqli hordiq chiqarishlarini ta'minlashga qaratilgan bu kabi spektakllarning namoyish etilishi davom etadi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.